Bugun umraga borib kelib, bir haftadan keyin umraga boraman, 2 haftadan keyin yana umraga boraman, pulim ko'payib ketdi, umraga boraman deganlar juda ko'payib ketdi. Kechirasizlar, u keyingi paytda umrayam sayohat bo'lib ketdi. Bu ibodat edi o'zi aslida. Bu ibodat edi, bu sayohat emas edi. Riyo emas, xo'ja ko'rsin emas, Ka'bani oldida suratini oladigan narsa emas u. Hammaga ko'rsatib, bugun umrada, ertaga boshqa joyda kelib yana umrada ko'rsatadigan narsa emas bu. Hozir shunaqa bo'lib ketdiki, odamlar umrani o'yinchoq qilib yuborishdi. Kechirasizlar, shu darajada haddimizdan oshibmizki, ba'zi bir o'ziga to'q puldor birodarlar umra navbat qilib gap beradigan bo'libdi. Bu keyingi oy sizni navbatingiz, siz gapni berasiz desa, gapni qayerda berar ekan? U umrada berar ekan. Astag'firulloh, shunaqa bo'lib ketdi.